Vazirlar Mahkamasining 706 sonli qaroriga asosan kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligining Davlat mehnat inspeksiyasi vazirlikning tarkibiy bo'linmasi bo'lib, o'z faoliyatini bevosita hamda hududiy inspeksiyalar orqali amalga oshiradi. Inspeksiyaning vazifasi etib quyidagilar belgilandi. Mulkchilik shaklidan qat'iy nazar, barcha tashkilotlar, ish beruvchilar va mansabdor shaxslar tomonidan mehnatni muhofaza qilish, aholi bandligi, majburiy sug'urta, mehnat xavfsizligi va gigiyenasi hamda tazyiq va zo'ravonlikka yo'l qo'ymaslik bo'yicha qonunchilik talablariga rioya etilishida davlat nazoratini amalga oshirish. Respublikadagi mehnatni muhofaza qilish holatini tahlil etish, baxtsiz hodisalar sabablarini o'rganish va ularni bartaraf etish bo'yicha takliflar ishlab chiqish. Mehnat to'g'risidagi qonunchilik hujjatlariga muvofiqlik yuzasidan ish beruvchilarning buyruq va ichki hujjatlarini monitoring qilish. Ish o'rinlarini mehnat sharoiti bo'yicha attestatsiyadan o'tkazishni nazorat qilish. Mehnat sharoiti ekspertizasini o'tkazish. Majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik va uni bartaraf etish choralarini ko'rish hamda bu yo'nalishdagi tadbirlarni manfaatdor idoralar va jamoat tashkilotlari bilan hamkorlikda tashkil etish. Mehnatni muhofaza qilish sohasidagi xizmatlar bozori, professional ishtirokchilarning faoliyatini monitoring qilish va takomillashtirish bo'yicha takliflar ishlab chiqish. Xodimlar va ish beruvchilarga qonunchilikni qo'llash, mehnat jarayonida tazyiq va zo'ravonlikning oldini olish bo'yicha maslahat va uslubiy yordam berish. Barcha tashkilotlarda mehnat huquqlari, mehnatni muhofaza qilish va aholi bandligiga oid qonunchilik talablariga rioya etilishini kameral nazorat orqali baholash. Mehnat xavfsizligi va gigiyenasi bo'yicha davlat dasturlari va chora-tadbirlarni ishlab chiqish hamda amalga oshirishda ishtirok etish. Xalqaro mehnat tashkiloti va boshqa xalqaro institutlar bilan samarali hamkorlikni yo'lga qo'yish. Eslatib o'tamiz, agar siz mehnat qonunchiligining buzilishi holatlariga guvoh bo'lsangiz, vazirlikning 1176 qisqa raqamlari orqali kun-u tun rejimida aloqaga chiqishingiz mumkin.